Xatirchi tumanidagi Langar mahallasida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi olimlari va mehnat faxriylari maslahatxonasi, yosh olimlar kengashi, Habib Abdullayev nomidagi Geologiya va Geofizika instituti ilmiy xodimlari ishtirokida akademik Habib Abdullayev tavalludining 110 yillik yubileyiga bag'ishlangan O'zbekiston ilmiy salohiyati yuksalishiga salmoqli hissa qo'shgan inson mavzusida ilmiy amaliy seminar o'tkazilib, taniqli geolog sharafiga o'rnatilgan haykal poyiga gullar qo'yildi. Ilmiy amaliy seminar ishtirokchilari akademik Habib Abdullayevning bevosita ilmiy nazariyasi asosida ochilgan langar Wolfram konida ham bo'lib, uning hozirgi holati bilan tanishdilar.